Assalomu alaykum, Jahon sporti kanaliga xush kelibsiz. Sizlarga tezkor xabar. Hamyurtimiz Murodjon Ahmadaliyevning navbatdagi raqibi ma'lum. Prof boksning 2.5 yengil vazn toifasida WBA hamda IBF kamarlari sohibi Murodjon Ahmadaliyev ikkala yo'nalish da'vogarlari bilan jang qiladigan bo'ldi. Ahmadaliyev IBF yo'nalishida da'vogar Marlon Tapaleska qarshi jang qilishi lozim edi. Shundan so'ng WBA ham Ronni Rios bilan amalga oshmay qolgan jang uchun 90 kun muddat berdi. Ikkala yo'nalishda ham da'vogarlar orasida qolgan Murodjon uchun tashkilotlar o'zaro kelishishga majbur bo'ldi. Unga ko'ra Ahmadaliyev dastlab WBA yo'nalishi bo'yicha Ronni Riosga qarshi 90 kun ichida jang o'tkazadi. Keyin esa IBF yo'nalishida da'vogar Marlon Tapaleska qarshi ringga ko'tariladi. Do'stlar, hozircha sizlarga yetkazmoqchi xabarlarim shular edi. Kanalimga obuna bo'ling, video yoqqan bo'lsa like bosing, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoling. Xayr do'stlar, omon bo'ling.